Ha, onam hormang. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Bo'ldimi? Tayyor bo'ldimi? Ha, norin to'rab qo'ydim. Men bilan keyin qilamiz. Men endi va'da beruvdim qizlarimga. Kesamiz endi. Men qotmagan bo'lsa ham mayli, lekin buni qotirish kerak edi bolam. Bismillahirrohmanirrohim. Mana qazim. Qizlarim, endi bu qotmagan, mayli. Bismillahirrohmanirrohim. Bu bir sutka qotsa вообще zo'r kesiladi. Вообще shundoq ham qotib ketibdi, oyijon. Endi o'zimizga Qo'llaringizga kesib olman. sog'liq. O'zimizga kesib olman. Bo'ldi endi mana buni hozir yasatganimdan keyin nima qilasan, Nilufar? Bismillahirrohmanirrohim. Bo'ldi. Bismillah. Tayyorlaymiz. Oo, вообще zo'r. Tayyor bo'ldi. Mana. Jonim qizlarim, kelinglar. Mana piyozlarni sepib, xudo xohlasa sizlarni ham mehmon qilaman. Juda ham buni mazasi zo'r bo'pti. Hozir qizim Yeb yeb ko'rdi ozgina. Mana qizim